Assalomu alaykum, kanalimga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan shunaqa chiroyli pufakchalar modeli yoki chupa-chups modeli deb nomlanadigan shu o'rnagimizni to'qiymiz birga. Buning uchun bizga to'r va uni qatlari, orttirmalari hisoblab ilmak olamiz. Qanaqa? Mana bu birinchi ilmagimiz. Keyingi chupa-chupsimizni tayyorchasi. Bu 1 va 3 ta ilmak shu yumaloqchamiz uchun ketadi. 4 ta. 4 ta bitta shu yumalog'imiz uchun hisoblaymiz. 1 2 3 4. 4 ta uchun 4 tadan 16 ta ilmak bo'ladi. Keyin yana bitta plus. Oxirda bitta ilmak qo'shamiz. Agar masalan 5 ta shunaqa qilmoqchi bo'lsangiz 5 kere 4 20 plus 1 20 bitta ilmak kerak bo'ladi sizga. Shunaqa hisoblab ketaverasiz, to'rni ko'paytirib, to'rtta to'rtta ko'paytirib, oxirida bitta plus ilmak qo'shiladi. Buning uchun men hozir xuddi shunaqa to'rtta pufakchani ko'rsatish uchun 17 ta ilmak otdim. O'rtasida 17 ta ilmak bor, litsevoy. Chetlarda 3 ta 3 tadan 6 ta ilmak bor. Bularni o'rnagimizga aloqasi yo'q, faqat chetlari chiroyli tursin deb shunaqa rezinka qildim. Endi shu 17 ta petlamiz bor o'rtada. Shular o'rnagimiz shular bilan quriladi. 17 ta petlani 6 qator to'qidik. 6 ta qator. Har 6 qatorda o'rnagimiz quriladi. 6 ta qator litsevoy oldi. Orqasi izlanishni to'qib olamiz. Chetlari mana orqa oldi bir xil rezinka to'qidim men. Bismillahirrohmanirrohimda boshlaymiz. Petli olishlar, rezinka to'qilishi, ilmaklarni qanaqa litsevoy izlanishda to'qilish kanalimda bor. Bemalol ko'rib, kirib o'rganishingiz mumkin. Endi birinchi petlamizni to'qimasdan olamiz. Keyingi petlalarimiz litsevoy. Mana 3 ta bu 3 petlamiz chetdagi rezinkamiz. O'rnagimizga aloqasi yo'q. Endi bu birinchi petlamizni mana ikkinchi spetsamizga o'tkazib qo'yib yuboramiz va yonidagi mana bu chiziqlarni 1 2 3 4 to'rtta to'rt martada so'kib olamiz, sotib olamiz. Mana ko'rinib turibdi to'rtta ipimiz. Endi shu pastda qolgan ilmagimizni tagidan ichidan kirib iplarimizni sotilgan iplarimizni tagidan bo'ladi. Ipimiz orqada turibdi mana. Ipimizni olib, litsevoy to'qiymiz shu ilmagimizni. Mana. Yurituvchi ipimiz sotilgan iplarimiz orqasida, ilmagimiz oldida bo'lishi kerak. Shu ikkalasi sotilgan iplarni ushlab qoladi. Diqqat qilinglar, bo'lmasa sotilib ketishi mumkin to'qigan narsalar. Mana yurituvchi ipimiz sotgan iplarimiz orqasida, ilmagimiz oldida. Ilmagimizni to'qidik. Keyingi petlalarimizni 3 ta litsevoy to'qiymiz. Mana 3 ta litsevoy to'qidik. Endi yana mana mana bu chiziqlar ko'rib turganingizlar, shu yerdan sotamiz. Petlamizni chiqarib oldik. Shu chiziqlarni 1 2 3 va 4. To'rttasini qo'yib yuboramiz, sotib. Mana to'rtta ipimiz turibdi. Sanab-sanab qilinglar, bo'lmasa qishayib ketadi, to'qigan narsalar baland-past bo'lib qoladi. To'rtta ipimiz bor mana. Sanab-sanab qilinadi. Ilmagimiz bor pastda. Ilmagimiz ichidan kiramiz. Iplarimiz mana sotilgan iplarimiz tepada turibdi. Orqadan kirib, yurituvchi ipimizni olib
apçıkamız litse ve tokup. Yurdu çipimiz, sotulgen iplarımız orkası da ilmeğimiz oldu da bana. Dikkat kalıyla şu narsaga sotulup gitmezsin. Kıgen mehnatıyla zayi gitmezsin. Bunu toku aldık. Şimdi yana 3'te litse ve petle tokuyumuz. Sıvı petlerimiz tokudik. Yine keyin petlerimizi çıkardık spitsamızdan. Şu yönlerdeki çizgilerden tortup çıkaramız 1, 2, 3, 4. Yani, 4 ipimizi çıkarıp aldık. Şimdi petlerimiz içinden, tekiden, kıramız, iplerimiz tekiden yurtuç ipimizi alıp, sıvı tokup çıkaramız. Yurtuç ipimiz tutulgen iplerimiz orkası da ilmeğimiz oldu da. Yurtuç ipimiz ile ilmeğimiz ortası da kop gitiş kere tutulgen iplerimiz. Bu mesela tutulup geçiş mümkün. İhtiyat boyuyla, dikkatli boyuyla, etibar bulan. Keyingi yana 3'te petlerimiz dokuymaz. 1, 2, 3. Yana petlerimizi çıkardık. Yondaki çizgilerden tortamız 1. 2, 3 ve 4. İplarımızı çıkarıp aldık. Şimdi petlerimizi içine spitze falan kırdık. Yurtuç ipimiz arkada alıp çıkamaz. Şimdi yana 3'te petle dokuyumuz. Yana kuduşuna tekrarlayımız. Petlerimizi koyvaramız. 4 deyip çıkaramız. Petlerimizi içine kırıp litsevoy tokup ap çıkamız. Kogenlerini yine litsevoy tokup alamız. Birinci katarımız tayyor oldu. Şimdi alt katar aldı. Adi litsevoy arkası izlenişini tokup alamız. Hiç nasıl uzgarış bu mıydı? Fakat aldı litsevoy arkası izlenişini alt katar tokup yana kaytamız. Mana ma 6 qator tugatib oldim, to'qib. Qanaqa sanaymiz buni? Mana katta petlamiz bor mana bitta. Birinchi qatorda o'sha sotilgan petlalarimizni olib chiqqan petlamiz bu, mana. Bu 1 2 3 4 5 va 6-inchisi spitsamiz turibdi. 6 qator shunaqa belgilanadi. O'shanga har o'rnak qo'yishdan sanab oling. Şu birinci petlamız, katta petlamız. 2, 3, 4, 5, 6-inchisi spitsada bo'lishi kerak. 6-inchisi ilmagimiz. Endi chetlarini yana o'sha litsevoy to'qib olamiz. 2-ta litsevoy to'qiymiz shu rezinkadan keyingi. 2-ta litsevoy to'qidik. Endi birinchi qatordagi shu yumaloqimiz 3-ta petladan iborat edi. Ortasidagi petlardan chiqamiz. O'sha petlarni chiqarib sotib olamiz mana. 1 2 3 4 4 ta petlamiz chiqdi. Mana pastdagi petlarimizni tagidan uchidan kirib, sotilgan iplarimizni tagidan kirib, orqadan ipimizni ilindirib, litsevoy to'qiymiz. Mana yana 3 ta petla to'qiymiz. 1 2 3 3'te tokudik. Şimdi yana şu oldingi pastda tokugan dumalog'imiz ortasidagi petlarga to'g'ri keladi mana. O'shani chiqarib olamiz. Yonlardan sotib olamiz mana. 4'te ipimiz chiqdi. 4 martada sotib olamiz mana. Petlarimiz ichidan iplarimizni tagidan kirib, orqada yurituvchi ipimizni olib, litsevoy olib chiqamiz. Yana 3'te petla to'qiymiz litsevoy. Keyingisi yana xuddi shu yumaloqimizni o'rtasidagi petlarimizga to'g'ri kelyapti. Petlarimizni chiqardik. 1 2 3 4. 4 martada sotib oldik. Petlarimizni olib iplarimiz tagidan kiramiz. Orqada yurituvchi ipimizni olib,
litsovoy to'qib olamiz. Xuddi birinchi qatorda nima qilgan bo'lsak, xuddi o'sha takrorlanadi. Faqat bu safar tagidagi yumaloqni o'rtasidagi petlardan sotib olamiz. Mana tagimizdagi yumaloqimiz turibdi. O'shani 3ta ilmak turibdi. O'sha o'rtasidagi ilmakni to'g'risidagi ilmagimiz sotamiz. 1 2 3 4 ilmagimizni ichiga kirdik. Orqadan ipimizni olib, litsovoy to'qidik. Va qolgan ilmaklarimiz litsovoy to'qiladi. Yana 6 qator oldi litsovoy, orqasi izlanishni to'qib olamiz. Keyingi qatorda o'sha 6 qator to'qiganimizdan keyin xuddi yana 1-chi qatorda qanaqa qilgan bo'lsak, o'shani takrorlaymiz. 3ta mana bu chetdagi rezinkadan keyin 1-chi petlardan chiqaramiz. 3ta to'qiymiz, 1ta sotib to'qiymiz, yana 3ta to'qiymiz. O'rtadagi yana sotib to'qib olamiz. 3ta to'qiymiz, yana 1ta sotamiz. Keyin yana 3ta to'qiymiz. Xuddi shunaqa ko'rinishda davom ettiramiz. Keyingi qatorlarda shu dumaloqlarimizni pastda turgan mana bitta oldingi qatorda dumaloqimizni 3ta petlardan iborat dumaloqimiz mana ko'rib turibsizlar o'zi. O'shani o'rtasidagi petlardan sotamiz tepada. Xuddi shunaqa ko'rinishda davom ettiramiz. Shunaqa ko'rinish paydo bo'ladi dumaloqlar. Videomizga foydali bo'ldi degan umiddaman. Video yoqqan bo'lsa like bosishni, obuna bo'lishni unutmanglar. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.